Kuniga 3-4 mahal idishlarni yuvganing uchun onajonisi. Nahotki shu ishlarim ko'ringan bo'lsa. Shirin ovqatlaring uchun. Kiyimlarimni toza tutganing uchun. Uyni toza tutganing uchun. Bolalarimni oq yuvib, oq taraganing uchun. Ey! Tur, tur. Ha? Ey! Ay, tushunmadi. Tur, choqib ya. Ishga kech qolyapman, onasi. Ay. Xo'p, hozir tayyorlayman. Shirin tush. Degim